Andasın kullasın yaratken igem O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Otning peshonasiga faqat yaxshilik qilish bitilgandir. Dildora. İşga kirganingdan beri o'zgarib qolgansan. O'zing sezyapsanmi shuni? Nimaga unaqa deysiz, dadasi? Uyda ham kamnamo bo'lib qolding. İşga borib kelyapman xolos-ku axir. Bittasam ishga kirgan. Mana-mana ishlayapman. Lekin oila-oilaligicha qolish kerak. Farzandlarga ko'proq onani mehri kerak bo'ladi. Bilaman dadasi. Agar meni yurish-turishimni noto'g'ri tushunayotgan bo'lsangiz, noto'g'ri tushunmang. Sizdan iltimos, mendan yomon gumonda bo'lmang. Menga oilam, bola-chaqam birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun yuribman-ku. Nima bo'lganda ham ishonchimdan chiqib ketma. Ko'ngling to'q bo'lsin. Ishonchingizdan chiqmayman. Yuring. Ovqatlanib olamizmi? Mayli. Qani. Yuring, ichkariga kirib chiqamiz. Surprizis shum, bu yerga nega keldik? Bu yerni xo'jayinim bilan tanishim. Undan o'tirgandim. Ketdik. Men kirmayman. Nega? Shuncha joydan keldik-ku. Men kirmayman, boring o'zingiz kiravering. Nimaga unaqa qilasiz? Yuring, kirib chiqamiz. Ketdik. Aylanib chiqasiz. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Salom. Yaxshimisan? Yaxshimsan? Ishlaring yaxshimi? Kelin bola, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yuring, otlarni ko'rib aylanib chiqasiz. Xo'p. Alo. Shukrona. Xo'p. Hozir senga nimaligini tushuntirib bera olmayman. Xo'p. Men otxonaga keldim. Davron yo'qmi? Yo'q, ular biz bilan musobaqada edilar. Vaqtliroq keluvdim. Gaplashib hal qilib chiqdim. Yaxshi. Hammasi joyda. Kirsang bo'ldi. Otlarni ko'rsatishadi. Bo'lmasa, men mashinada bo'lib tura qolay. Bo'pti. Xo'p. Ketdik. Bo'pti, Shukrona. Keyin tushuntirib beraman. Xo'p, mayli. Xo'p, bo'pti. Xo'p. Bugun otxonaga kimdir kelish kerakmi-da? Ha. Ha, bittasi ot olgani kelish kerak. Ha. Ya, Sardor. Assalomu alaykum. Otlarni ko'rgani kelibsiz-da? Ha, otlarni bir ko'rib ketay deb keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlar? Men pastga tushib chiqay.
Mayli, ehtiyot bo'ling. Ko'rsak bo'ladimi aka? Ha, bemalol. Marhamat. Yuring. Muhabbat topmagan ovora ko'nglim. Falakka sochilgan dildora ko'nglim. Arosat bog'ida sarsona kezar, sevib sevilmagan bechora ko'nglim. Samoga yuzlanar, osmon hanuz jim, top-toza bukilgan qog'ozlar g'ijim. G'irt soquv taqdirdan so'raydi yechim, sevib sevilmagan bechora ko'nglim. Ortiqcha yuk bo'ldi bizga sevgimiz. Sevgi deb atalgan bu yolg'onimiz. Qo'ya qol, ayro bo'lsin endi yo'limiz. Sevib sevilmagan bechora ko'nglim. Hamon meni yodimda, beg'uborlik chog'imda, ilk sevgi bahorimda. Ba'zan bahor, ba'zan kuz. Qoshlarim misli hilol, kipriklar nayza misol. Bormikin endi visol, ba'zan bahor, ba'zan kuz. Sochlari uzundan xor, meni aylab kiriftor. Sevib qoldimda bir bor, ba'zan bahor, ba'zan kuz. Sochlari uzundan xor, meni aylab kiriftor. Sevib qoldimda bir bor, ba'zan bahor, ba'zan kuz. Bazen bahar, bazen küs. Şundayın otu küller, nece sağınçlı tüller. Bir bulmak isterdiler. Bazen bahar, bazen küs. Bazen bahar, bazen küs. Bo'ldi endi. Yoningdaman. Nigora. Akmaljon, ancha yaxshi bo'lib qoldilarmi? Ha, ancha yaxshilar. Rahmat. Jahlidan tushdimi? Hammasi o'tib ketdimi? Xavotir olmang, hammasi joyida, oyi. Endi ular nima desalar ham, xo'p deb turgan, xo'p. Oila muqaddas. Uni asrab avaylash kerak. Opacham, men ham o'tgan safar aytdim shunaqa deb. Opacham. Agar jahli chiqsa e'tibor qilma. Endi er u. Nima desam, xo'p degin. Gap qaytarma deb aytdim. To'g'ri aytibsan. Albatta.
turmush deganda turmushiga chidab ber dedim. Ha. Oila bu muqaddas dedim. Xola, o'zingiz ajrashgan deb aytdingiz-ku? Ha. Unda jahl ustida aytdim. Senga achinganimdan aytdim. Senga qo'l ko'targan uchun aytdim. Hozir xovurimdan tushdim. Menga ham seni oilang muhim. To'g'ri aytasan. Haligi mayli, Alisher akamni ko'ynaklarini dasmol qilib berishim kerak edi. Borib tayyorlab bering, xo'pmi? Xo'p bo'lmasa. Xolam, nimaga bunaqalar? Har kuni Akmal bilan ajrash, Akmal bilan ajrashib qo'ymadilar. O'zi shu janjallarga ham xolam sababchilar. Qachon ketishadi, oyi? Pocham ishlari yaxshi bo'lib ketdi-ku. Ketib qolishar. Ozgina chidaylik. Endi jigarim bitta-bitta singlim bo'lgani uchun ketdi olmayman, qizim. Yana ozgina sabr qilaylik. Sizni ham tushunaman, oyi. Qo'y, e'tibor qilmaylik. Kechadi, xudo xolasi kechadi. Xavotir olma, qizim. Undan ko'rasiz, choydan qo'y. Aka, otlar yo'qdi. Shu otlarni olaman. Kelishganimizdek, hammasi yaxshi. Tushunarli. Aka, otlar qiziqadi shekilli, a? Endi. Shunaqaroq. Boya kelgan qiz kelin bolami? Ha. Kelin bola. Yaqinda to'ymi deyman? Ha, shunaqa. Yaqinda. Tushunarli. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Bo'lmasa, siz yana bir otlaringizni ko'rib turing, men xos kelaman. Xo'p, xo'p. O'tkir, musobaqa yaqinlashyapti. Endi to'fonni tashqariga olib chiqqanda, sekin-sekin mashg'ulotlarni boshlaydi. Xo'p bo'ladi. O'zi bir joyda ko'p turib qoldi. Yana musobaqa taqalgan payt. Shoshib qolmaylik. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Kecha tashqariga olib chiqib cho'miltirdim. Yollarini kesib, chiroyli qilib tarab qo'ydim. Kechki oldimga kirsang, bir vitamin olib keltirgandim. O'shani beraman. Mashg'ulotlardan oldin berib turasan. Xo'p. Bo'pti, sen ishingni qilaver. Xo'p. To'fon. Sen menga har doim omad olib kelgansan. Sen bilan juda ko'p yutuqlarga erishdim. Yaxshi kunlarni ham, yomon kunlarni ham sen bilan birga ko'rdim. Bilaman, senda qarzim ko'p. Seni bu ahvolga tushishingga ham men sababman. Meni kechir. Lekin oldinda biz uchun juda ham kerakli musobaqa turibdi. Biz buni yutishimiz kerak. Chunki dushmanlar oldida uyalib qolishimiz mumkin. Men senga ishonaman, To'fon.
Assalomu alaykum xo'jayin. Yaxshimisiz? To'fondan xavotir olmang. Hammasi yaxshi. O'zim qarab turibman. Kecha olib chiqib cho'miltirib, yaralarini dorilab tayyorlab qo'ydim. Yarasi bitib ketdi. Musobaqaga tayyor turibdi xo'jayin. Xudo xolisi yutamiz. Yutamiz xo'jayin. Mayli xo'jayin. Yutamiz. Yutamiz. Hormang singlim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshilayapsizmi? Rahmat, yaxshi. Ishga ko'nikib qoldingizmi? Ha, bo'ladi. O'zi ishga kelganingizga hali ko'p vaqt bo'lmadi-da, ha? Ha, yaqinda joylashdim. Ha, yaxshi. Mayli. Sizga bitta maslahatim, ham taklifim. Bu yerda har xil odam bor. Yaxshi inson ham bor, yomon inson ham bor. Bu yerdagi gap-so'zlar Yusufxon akamning qulog'iga tez yetib boradi. O'shaning uchun sizga maslahatim, Yusufxon akadan sal uzoqroq masofa saqlaganingiz yaxshiroq. Ortiqcha gap ko'paymasin. Bu sizga ham ta'sir qilishi mumkin. Siz xudo xolasi yaxshi ishlab tursangiz, maoshingizni ham ko'taramiz albatta. Chinarli. Biroq yana xizmat bo'lsa, shu yerdamiz. Rahmat. Rahmat. Endi sen qo'lingni aql o'rgatmagin. Bu qizning tirikligini bekitib, to'g'ri ish qildimmikan? Bu qiz Sardor bilan qanaqa tanish bo'lishi mumkin? Qiziq. Hatto yaqinda to'ylari ekan. Ey xudo. Ishqilib xato qilib qo'ygan bo'lmay. Bu qiz bosni deb. Mayli, hammasini vaqt ko'rsatadi. Qalaysan? Ye. Olmaxon safardan qaytibdi-da. Qaytdim. Yur. Aylan kelamiz. Uf! Nima? Gaplasha olishimiz kerak. Yana nimani gaplashamiz? Mandan qochishingni sababini bilsam bo'ladimi? Yana qancha sabab kerak senga? Jonimga tegding-ku. Men seni sevaman. Menga seni befoyda sevgingni keragi yo'q. Befoyda? Befoyda. Kamida zarari ham tegadi. Meni dardim hozir sen bilan emas. Meni dardim onam bilan. Onangga nima qilgan? Ha? Nima kasal ona? Onamni bilsang, qon bosimlari bor. Yuraklari og'riydi. Tushundingmi? Shumi? Ha, shu. Yana nima bo'lsin? Men seni sevaman, tushunyapsanmi? Sevma meni. Seni sevging menga umuman qiziqmas. Seni sevging jonimga tegdi. Tushunding? Shunaqa? Ha, shunaqa. Men seni sevgandim. Baxtli bo'l. Yur o'tiramiz.
Xo'sh. Nega aytmasdan ketib qolding? Uydagilarimni juda ham sog'ingandim. Borib ko'rib keldim. Xo'sh. Ota-ona yaxshimikan? Rahmat. Yaxshi ekanlar. Seni ko'rib ancha xursand bo'lishgandir. Juda ham. Aytgancha esingdami, Boburjon? O'quvchimi? O'sha o'quvchim. Xo'p. Chet elda olimpiadadan yutib keldi. Zo'ru. Eng muhimi, ota-onasi yarashgan. Hozir birga baxtli yashashyapti. Mana buni xush xabar desa bo'ladi. O'quvching uchun xursandman. Hech narsa demaysanmi? Sog'indim. Qo'y sen-chi. To'g'risi. Men seni o'zimdan qizg'onaman, men seni o'zimdan qizg'onaman, men seni o'zimdan qizg'onaman, men seni ko'zimdan qizg'onaman, beg'uborgina beqarorgina hammadanam ko'p senga ishonaman, hammadanam ko'p senga ishonaman. Shahzod bolam, keldingmi? Sanmisan bolam? Oyjon, mamma nimaga turdingiz? Keldingmi? Ha. Bolajonim. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi bolam? Ha, yaxshiman oyi. Keling. Ke bolam. Nimaga turdingiz? Voy bolam. Turmang degandim-ku. Dorilarimni ichishga turgandim. Nima bo'ldi bolam? Nega kayfiyating yo'q? Oyi, hammasi tinch, hammasi yaxshi. Yo'q. Nimadir bo'lgani aniq. Ko'nglim sezyapti bolam. Nimani yashiryapsan mendan? Xotirami oyi, hammasi joyida. U bu narsa yemagandir sizmi? Bugun sal mazam bo'lmadi bolam. Shunga pishirolmadim. Hozir men sizga nimadir tayyorlab beraman. Yo'q. O'zim qilaman bolam. Hozir yaxshiman. O'zi charchab kelgansan. Yo, oyi, nimaga charchayman? Dorilaringizni ichdingizmi? Ha. Endi bittasini ichayotdim. Hozir qolganini ham ichaman, bolam. Hozir. Mana doriz. Mana suv. Dorilaringizni vaqtida ichish kerak. Siz menga keraksiz, oyi. Bo'ldim? Men yaxshiman, bolam. Xavotir olma. Hozir siz o'tirib turing, men bu narsa tayyorlayman. Qo'y, bolam, o'zim qilaman hozir.
O'zi charchab kelgan bo'lsang. Yo, o'tiring. Hozir. Siz qimirlamay o'tiring, choy tayyorlab aytaman sizga. Hozir. Bolam. Nimadir bo'lgani aniq. Ko'nglim sezyapti, nimandir yashiryapti bolam. Jamshid. Ravshan qo'ng'iroq qilgandi. Go'z zavodini kadastr hujjatlari tayyor bo'ldi. Shuni borib olib kelgan. Xo'p, bola. Keyin obyektga birga borib ko'rib kelamiz. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p. Keyin, tog'a. Shu kunlarda Abduvaqt to'fon yonida ko'p o'rlashdi. Bo'ldi, endi shu bolani yo'qotsak bo'lardi. O'zingizdan ko'rib bilib turibsiz nima ishlar qilayotganini. Menimcha endi yetadi. Musobaqaga oz qoldi. Bir baloni boshlab qo'ymasin. Jamshid. Hozir mayda-chuyda ishlarga vaqt ajrata olmaymiz. Musobaqani o'tkazib olaylik, keyin hal qilamiz bu ishlarni. Sen hazır varıp hujjatlarni olib kel. Xo'p. Xo'p. Sadoqatxon, Labiyoyjon. Biyolarga qarab qo'ymabsiz-da, tog'chalarga qarab qo'ying, changib ketibdi. Xo'p bo'ladi. Qachongacha o'rgataman? Jahongir? Ha, nima qilib o'tiribsan, bola? Qo'lingdagini sindirib qo'yasan, joyiga qo'yib qo'y. Xo'p. Ye, yaxshi misiz Jamshid bey? Sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Uzukka tushunasizmi? Ko'cha kuyda ko'p yurasiz. Buni kumush deb menga sotishdi. Soddaligimga aldamadimi bular? Tushunmay qoldim-da. Ko'rib bering. Buni ham kimdandir o'g'irlab olmadingizmi, vaqtda ke? Ey, nima deganingiz u? Kelib-kelib sizdan so'rayman-mi? Jamshid bek o'zi musobaqa bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Rostdan ham to'fon chiqadimi? Ha, to'fon chiqadi. Ey, kasal bo'lsa, oyog'i shishib yotgan bo'lsa, ertaga sakrayman deb paq qitib o'lib qolsa nima bo'ladi? Sharmanda bo'lmaydimi? Ey, xo'jayinga 100 marta tushuntirdim. Ey, shu otdan boshqasini olib chiqaylik. Ertaga sharmanda bo'lib qolasiz. Xo'jayin ham aksiga o'lib shuni chiqaraman dedi. Otga ham rahmi kelmas ekan-da. Ey. Siz ishingiz bo'lmasin. Hech kim ishonmadi ya bugun menga. Hech kim ishonmadi. Har doimgidek baribir kech qoldi. Ajab bo'pti. Bugun chiroyli bo'lib ketibsanmi? Nima o'zi xunaymidim? Har doimgidanda chiroyli. Yur. Voy bola tushmaguray. Sen hali ham o'tiribsanmi? Senga qo'lingdagini joyiga qo'y dedim. Borib darsingni qil. Darsimni qilib bo'lganmi? A, darsingni qilib bo'lgan bo'lsang, kitobingni o'qi. Xo'p. Birdan javobi tayyor. Tur o'rningdan, kitobingni o'qi.
gap qaytarguncha. Xo'p. Xudoim o'zing sabr ber. Sadoqatxon, men sizga necha marotaba aytdim. Ukiz to'polon qilmasin deb. Bilasiz, dadajon ishdan charchab keladi. Ortiqcha bosh og'riq bo'lmasin dedim. Bu nimasi endi? Xohlaganini qiladi. Xohlagandaqa yuradi. Bu yer katta xolasini uyi emas-u? Bu nima degandingiz, Oyjon? Axir, ukizga kimdir tarbiyani o'rgatish kerak-ku. Bitta gapirsa 10 ta javob beradi. Yoshnaqa yuraveradimi? Xo'p, Oyjon, o'zim tushuntirib qo'yaman. Ukizcha o'zini qo'yib yubordi lekin. Bu tarbiya bilan bilmadim ertaga nima bo'ladi. Undan ko'ra mana buni saromjonlang. Assalomu alaykum, bojon. Va alaykum assalom, Sadoqatxon. Keling, labbay. Choyingiz qaynadimi? Ha, qaynadi. Choy damlang, bir ichaylik. Xo'p, bo'ladi, bojon, hozir damlayman. Siz ketolmaydi deb o'ylamang. Ba'zilarni ketib bo'lganini ketgandan keyin bilasiz. Ketsa qaytib keladi deb o'ylamang. Ba'zilarni ketishini qaytishi bo'lmaydi. Usiz ham yashaganman. Yana yashay olaman deb o'zga tasalli bermang. Ba'zilar ketsa, o'zi bilan eng samimiy tuyg'ularni, xotirjamligimizni, xotiralarimizni olib ketishadi. Tabassum bilan. Sizdagi sizsizlikni qalbiga to'ldiradi-da, bizni qoldirib abadiylikka ketadi. Ketgandan keyin uni o'rnini hech narsa to'ldira olmaydi. Bundan keyin bunaqa yo'qolib qolma. Bu haqda gaplashdik-ku. Bilaman. Lekin baribir seni ketib qolishingni xohlamayman. Bilasan. Har doim yonimda bo'lishingni xohlayman. Bugun ajoyibmi san'at ham? Bugun emas. Bugundan boshlab ajoyibman. Kimgadir qo'ng'iroq qildingmi? Ha, dugonamga. Ha, yaxshi. Kech bo'lganda shu shartmidi? Ishim bor edi. Iya, aka, assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Charchamayapsizmi? Bahroma kechkarni ko'rsat degandilar. Ha, ha, aytdilar. Boramiz. Yaxshimisan? Sardor aka, Shukrona o'rtog'im shu yerda ishlaydi. Assalomu alaykum. Otlar bilan shug'ullanadi. Mayli. Biz kirib chiqaylik. Bo'pti. Keyin gaplashamiz. Yuraq qo'y. Davron yo'qmi? Yo'q. Dadasi Norani chaqirsak bo'lardi. Nima qilasan chaqirib? Ko'rgim kelyapti. Sog'inyapman. Ancha bo'lib ketdi. Gaplashib o'tirardik. O'zi yaqinda kelib ketishdi-ku.
keyin o'zing ham borib kelding. Yana Xadibam chaqiraversang bo'lmaydi. Nima ketir ko'nglim g'ash. Yaxshi o'tirishibdimi-kin, ha? Mabodo Doron jomla gaplashmadingizmi? Yo'q. Endi bu muammo bo'ladigan bo'lsa eshitamiz-ku, xotin. Yomon narsalarni o'ylayvermagin, xotin. Hammasi yaxshi. Ish qilib yaxshi bo'lsin-da, dadasi. Bu bola kim? Sardor. Ismini bildim. Kecha telefonda g'alati gaplar gapirding. Men u bolaga turmushga chiqyapman. Nima? Turmushga chiqyapsan? Turmushga chiqyapman. U bola bu yerdan ot sotib olibdi. Tushunmadim. Ot sotib olgan, sen unga turmushga chiqyapsan? O'ylab ko'rdingmi, yaxshilab? O'ylab ko'rdim. U yaxshi inson. Yaxshi insonligi uchun turmushga chiqib ketaverasanmi? Uni tanimasang, bilmasang, unda ko'ngling bo'lmasa, sevmasang. Sevgi? Nima u? Sevgi yo'q tuyg'u. Unaqa narsalarga ishonmay qo'yganman. Ha, maylida. Yaxshilab o'ylab ko'r. O'zing keyin aslanib qolmagin. Qara. Kelganingni bu ham sezibdi-ya. Oy, jonvor. Charosmi? Salom. Hi, salom. Salom, kelxon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tanish. Marjona do'konam. Bu bola Ilhom. Marjona? Ha. Xursandman. Men ham. O'xsharkan. Kimga? Charosga? Ha. Charos? Ha. Shirga kelib turadigan qizlardan. Ha. Marjona. O'xsharkan. Oyi. Xudo xohlasa, ko'zingizni davolatamiz. Men doktorlarni surishtiryapman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bundan keyin bunaqa qiynalmaysiz. Nega unaqa deysan, bola? Qiynalganim yo'q. Qaytangi seni qiynab qo'ydim, bola. Ertalabdan kechgacha ishlaysan. Tuzuqroq dam olmaysan. Ishlaring ham juda ham ko'p, bola. Oyi, men qiynalayotganim yo'q. Hammasi joyida, meni o'ylamang. Senga ham ortiqcha yuk bo'lyapman, ha, bola. Nega unaqa deysiz, oyi? Ona ham farzandiga yuk bo'ladimi? Men sizdan boshqa hech kimim yo'q. Men sizni yo'qotishdan qo'rqaman. Har doim yonimda bo'lsangiz bo'ldi. Menga boshqa hech narsani kerak yo'q. Bola. Bo'ldi, kayfiyatingni tushirmagin, bola. Men yoningdaman. Yig'lama, bola. Yig'layapsanmi? Yo'q, yig'laganim yo'q. Hammasi joyida. Hoz kelaman. Bola.
o'ylantiramay. Tez kunlarda hamma narsa meni nomimga o'tadi. Senga muhim topshirig'im bor. Bu qiz yangi otminuvchi qizmi? Bu qiz do'konam. Amaki? Ha, nima deysan? Fermada yangi qiz yuribdi. Ko'rdingizmi? Mandasin qollasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mang uni yer tagidan bo'lsa ham topki. Bu sotqin. Seni yo'q qilib tashlayman. Muhtoj qilmasin. Yo'qol. Oxirgi bir kunlik umring. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Axir baxt oila farovonligi emas bunda. Undagi xotirjamlik. Tinchlik emasmi baxt? Kimlardir nom berib, kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab, eslatmog'i bor. Agar men sizni tanimaganimda, bu taklif o'ylab ko'rgan bo'lardim. Ko'ksinga tiq qadab, eslatmog'i bor. Sen kim eding deya, muzlatmog'i bor. Men sizlarni ogohlantirdim. Men bir so'zli odamman. Sen kim eding deya, muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. O'sha ayolga qilgan tuhmatlarim jazosini haliyam tortyapman. Men o'zim bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa agar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'skinam ba'zilar shunday pasta. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p. Omadingni düşman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Tayyor turing. Sizga yangiliklarim juda yaxshi. Mandasin qollasin. Qayerdan bo'lmasin top. Nimadir qil. Bunaqa qilmang, oyijon, iltimos sizdan. Siz bizga keraksiz. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Balki odam bolasi bu dunyoda baxt nimaligini bilmay o'tar. Balki baxt